dunyoga misol uchun olib qaraydigan bo'lsangiz, misol uchun men Yaponiyada yashaganman, bilaman, Yaponiyada juda ko'p odamlar misol uchun shahar markaziga kelish uchun metroda kelib ketishadi. Ko'plarni qo'lida kitob bo'ladi. Misol uchun uydan chiqadi, metroga o'tiradi, metroda misol uchun manziliga yetguncha 40 minut, 1 soatlik yo'l bo'lishi mumkin. Ko'pla o'tirib, hammani qarasangiz, qo'lida kitob yoki telefonida misol uchun oladi, planshetini ochib kitob o'qiydi. Jo bo'lmasa, misol uchun kitobni audio knigasini misol uchun eshitib, ilmini oshirishga bir yo'lini topadi, sababini qiladi. Odam misol uchun hozirgi o'zimizni sharoitda ham olib qaraydigan bo'lsangiz, odam mashinada ketayotganda ham qanaqadir bir kitobni, audio kitobni qo'yib eshitib o'rganishi mumkin, biror bir sohani o'rganishi mumkin. Yoki bo'lmasa bir ashula qo'yib eshitib yurishi mumkin. Bu ashuladan hech qanaqa manfaati yo'q. Bu odamni ilmini oshishiga, biror bir sohani mukammal o'rganishiga hech qanaqa sabab bo'lmaydi. Vaqt bekorga ketgan bo'ladi demoqchiman. Endi bir xil aytadiki, meni deydi ham vaqtim yo'q, kitob o'qishga, o'zim ustimda ishlashimga hech ham vaqtim yo'q deydi. Aytmoqchi bo'lganim, agar odam ozgina harakat qilsa, mana mashinada mashinada haydab ketayotganini o'zida ham biror bir narsalarni eshitib, o'rganib, ilmini oshirishi mumkin. Yani qisqa qilib aytganda shuki, odam har zamon biznesda bo'ladimi, shaxsiy hayotida bo'ladimi, muvaffaqiyatni omili bu faqatgina ilm va ilm. O'zingiz bilasiz, mana misol uchun Qur'onning birinchi oyati ham iqro so'zi bilan boshlangan, ya'ni o'qinglar degan so'z bilan, o'qi degan so'z bilan. Ya'ni insonni o'ziga, jamiyatiga, mamlakatiga, insoniyatga umuman foyda keltiradigan nima ilm borki, uni o'qish, o'rganish tavsiya qilingan.